Qizlarjonlar, bizda ikkinchi mahsulotimiz Brain Storm. Qizlar, qaranglar, включи мозг на максимум. Bu ya'ni miyani sog'lom, yosh, go'zal qilib beradigan eng zo'r mahsulotlarimiz. Bu топовый mahsulotlarimiz. Buni bali ham, bilasizlar, katta. Mana shunaqa порошок ko'rinishida, qizlar, вообще zo'r. Напитка qilib ichasizlar yozi kunida, ayniqsa hozir har xil напитка lardan shunaqa полезный, sizlarga foydasi tegadigan напитка lar ichganinglar judayam zo'r. Mana man hozir o'zi har kuni ofisga kelganimda bir stakan suvga o'zimni brainimni qilib ichib olaman. Bu Brainstorm miyani полный sog'lom, yosh qilib, zo'r ishlashida, miyani zo'r ishlashida, fokusni qaratishida bir nimaga и xotirani tiklashda, har xil asab stress holatlaridan miyani tinchlantirib, zo'r ishlashida yordam beradigan eng zo'r топовый mahsulot. И также, qizlar, bunda вот qaranglar, B vitamini kompleks, hamma B vitamin gruppasi shu yerda bor, qizlar. И состав da также qo'ziqorin ham bor. Bilasizlar, qo'ziqorin judayam zo'r xotirani tiklashga yordam beradi. Bu Brainstorm judayam zo'r narsa, aynan o'sha nimanglar tormoz qilib, yaxshi ishlolmay, fikringlar chalg'ib ketayotgan bo'lsa, aynan shunaqa nimalar bo'lsa, mana shu Brainni ichganinglarni tavsiya qilaman. Mana, qizlar, mana shunaqa Fanta напитка ga o'xshagan, вкус i unaqa badiylarga tegmaydi. Muzdek suvga qildim, mana maza qilib salqin напитка, issiq kunda maza ichib olasizlar и полезный, ham chanqog'inglarni ham bosadi, ham foydali, qizlar.